Manga yosh Dildor opa, homiladorman. Sizni harakatlaringiz bilan, natijalaringiz bilan. Bu bemorim mani xotiramda bir umr muhrlanib qoldilar. Shogirdlarimizga ham har doim operatsiyadan keyin ana shu bemorni voqeasi haqida man aytib o'taman. Tojikistonda mani natijamni ko'rib, 3 yillik bepushtlik bilan bir er-xotin keldilar. Qabulda ularni ko'rdim, hamma etaplarni tushuntirib berdim, lekin hech qanaqa konservativ лечение si kerak emas, Dildor opa. Biz boshimizdan ko'p narsani o'tkazdik. Hamma narsa qilib bo'ldik. Sizni operatsiyangiz uchun o'sha yerdan keldik, deb aytishdi. Ularni man konservativ лечение ga hech qanaqasiga ko'ndira olmadim. Har xil masalalar, misollar keltirib bersam ham, lekin ular operatsiya qilib berasiz, shu uchun ham sizni tanlab keldik, deb oyoq tirab turib olishdi. Kerakli tekshiruvlarni hammasini amalga oshirdik. Kardiolog terapevt tomonidan hech qanaqa qarshi ko'rsatma yo'q. Va operatsiya kuni ertasi kuni bo'ldi. Операционный brigadamiz bizda juda ham katta, juda ham ko'p xirurg, ginekologlarimiz bor. Bu operatsiyani, adashmasam, Umid Jumanazarovich bilan amalga oshirganmiz. Xullas, operatsiya boshlandi. Laparoskopiya, gisteroskopiya, diagnostik operatsiyamiz bor. Bunda nimaga homiladorlik bo'lmayapti deb ko'ramiz, ya'ni bachadonni, bachadon naylari, tuxumdonni va bachadonni ichidan. Ya'ni bu tekshiruv operatsiyasi hisoblanadi o'zi nomi bilan. Operatsiya boshlandi. Laparoskop bilan kirdik, разрез boshlandi. Bachadonni holati yaxshi, muammo yo'q. Bachadon naylarini ko'rdik. Chap bachadon nayda ozgina qayrilishlar, chandiqlar bor ekan, uni ochib yubordik. Tuxumdonda katta muammo yo'q. Operatsiyada turibmiz Umid Jumanazarovich bilan, nimaga bu yerda homiladorlik bo'lmayapti unda? Chunki turmush o'rtoqlarida ham katta muammo yo'q. Faqatgina